18-aprel sanasida Vaqf xayriya jamoat fondi Qo'qon shahridagi Muruvvat uyiga tashrif buyurdik. Bu yerdagi duolar ijobat yurtdoshlarimizni, aka-ukalarimizni holidan xabar olib, ularni xursand qilish uchun keldik. Bular ham inson, e'tibor qaratilib ularga imkoniyat yaratib berilayotgani bu juda ham katta savob ish. Ismendagi xodimlarimiz tunu kun almashib ishlab turamiz. 355 nafar 18 yoshdan tepasi. Bu yigitlar, erkaklar. Bu bilasizmi, O'zbekistonimizda har bir inson qadrlanishi kerak degan o'sha tamoyilning amaliy bir ko'rinishi. Muhtaram yurtboshimizni olib borayotgan siyosatlar, ishlari shunday go'zalki, bu yerdagi hamshiralar, bu yerdagi murabbiylar, bu yerdagi o'sha jihozlar aynan mana shu kishilarga ruhiy betobligi bo'lgan fuqarolarimizga yaratilgan sharoitlar hammasi go'zal. Bizga shu yaxshi qarashyapti. Yana kelib turinglar shunaqa. Ming rahmat kelganlaringga. Obro'. Ijtimoiy himoya milliy agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan bu yerga yetarlicha e'tibor, yetarlicha sharoitlar ta'minlab qo'yilgan. Xasta qalbni obod qilish, ulardan xabar olish albatta bu insonlik, mo'minlik burchimizdir. Bugun biz Vaqf xayriya jamoat fondi siz aziz xalqimiz nomidan bu yerga tashrif buyurdik va ularni duolarini oldik. Vaqf xayriya jamoat fondini qo'llab-quvvatlashda davom eting. Dang'ara tumanidagi Said Ahmadxon hoji jome masjididamiz. 100 dan ortiq ijtimoiy himoyaga, mehr muruvvatga muhtoj oilalarning ro'yxatini shakllantirib, ularga bugun oziq-ovqat mahsulotlari, ro'zg'or uchun kerakli bo'lgan buyumlarni topshiramiz. Ko'makka muhtoj bo'lgan ehtiyojmand xonadonlarga 100 ta korobkada tarqatilayotgan ehsonlar, undan tashqari yana Qo'qon shahridagi Muruvvat uyidagi nogironlarga ham ko'mak berildi. Albatta bularning barchasi xonadonlarga, o'zini o'sha egalariga yetib borishligi bilan o'sha xonadonlarda ko'ngliga bir quvonch, albatta ularning bir o'ksik qalblariga bir taskin hamda ularga ko'mak bo'ladi degan umiddamiz. Asosiy maqsad yurtboshimiz olib borayotgan siyosatlari, xalqchil siyosatda ularga ko'rsatish, eng pastki qatlamga tushib, ularni holidan xabar olib, ularning haqlariga duo qilib, ayniqsa ulardagi muammolarni eshitib, qo'limizdan kelgancha yordam berish. Mana Muftiy Hazrat boshliq Zaynab domla, mana Muftiy Hazrat o'rinbosarlari kelishdi. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Shifokorga uchrashdingizmi? Davolasi bo'larmikan? Yo'q aka. Necha foiz ko'ra olasiz? Shartlarni onasi burchadan anglayman, nimani odam tanimay yuzi nimasi ko'rinmaydi. Alloh shifo bersin. Yana bir mutaxassislarni ko'rsatamiz. Bu kishi mana shu holatda ham harakat qilib, tirikchilik qilib, ro'zg'orni ta'minotiga baraka toping. Siz ibratsiz. Qonim qizib harakatning yaxshilanib ketsin deb. Inshaalloh ishi. Siz ibratsiz. Biz qo'limizdan kelganicha xalqimiz qilgan ehsonlarni, zakotlarni o'z manzillariga yetkazib, albatta ularni duosini olishdan charchamaymiz. Vaqf xayriya jamoat fondi